Nega yo'q qilasan? Sen uzatmaymi, qizim? Yo'q, bobosini ham telefon o'ynayman. Yo, telefon o'ynama. Bobosi nega uzatmaydi? Nega bobosi uzatyapti? Ha? A, uzataman-da katta bo'lganingdan keyin, qizim. Yo'q. Uzatmaymi? Yo'q. Voy, nima balo, qari qiz bo'lmoqchimisan uyda? Ha? Qo'y, uzatib yuboring, sani qizing, o'g'ling bo'ladi. Hali uzatyapti. Yo'q, uzatmayman. San kichkinaligingda uzatmayman. Katta bo'lganingda uzataman. Bo'ptimi, qizim? Hali keyin bo'laman. Ha, kelin bo'lasan. Bo'ptimi? Kelin bo'lasan, keyin sani qizing bo'ladi, o'g'ling bo'ladi. Yo'q, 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 yo'q. Kerak emasmi? Nima balo, shunda tul o'tasanmi, qizim? Komila. Mana mana bunga kelin olib kelamiz dumalayotganga, Qoravoyga kelin. Uyimizga kelin olib kelamiz, oppoq ko'ylakda. Yo'q. San oppoq ko'ylakda ketasan uzatilib, xayr xayr qilamiz. Yo'q, Daryo. yo'q, yo'q, yo'q. Uzatmaymi, qizim? Yo'q. Asal qizim, uzating. Ayqonim ochib ketdi. Ha. Ayi, uzatmayman. Nega uzatmay, qizim? Mani oldimda yostiq bo'lasanmi? Mani oldimda yashaysanmi? Ha. Mani uyimda yashamoqchimisan? Ha. Ha, bo'pti, uzatmayman bo'lmasa.